Assalomu alaykum, Optom Mebel kanalimiz obunachilari. Xudo xolasa, bizda yangilik, yangilik va yana yangilik. Xudo xolasa, yangiliklarimizni zo'r bombalarni ko'rib ko'pmiz. Asosan мягкий lar ham urg'u berganmiz. Мягкий larimizni, кухонный уголок larimizni gel beraman ko'rsataman. Yuring, qani ko'rsin. Кухонный уголок larimiz assortiment ko'p. 2ga 1,5dan boshlanadi размер i. Ham narxini aytib o'tadigan bo'lsak, narxi super narxga qo'yib beramiz. Gel ko'rsataman. Кухня larimiz yine assortimenti ko'p. Кухонный уголок imiz yine размер i 1,5 2 bo'ladi. Ichida ustlari 2 dona kursisi. Materialına kelsak, material 100% моющий material. И orqalar ham o'zidan. Orqa materiallar ham o'zidan. Narxini ahamiyat beradigan bo'lsak, narxi o'rtoqlar 2 million so'm. Shu narsa 2 million 2 so'm. million so'm, shu narsa aka. 2 million so'm. Keyin 2 milliondan boshlanadi, 3,5 milliongacha кухонный уголок larimiz bor. Keyin yana bir chiroyli, misol, kimadir bu цвет kerak bo'lsa, bu цвет i 2 million so'mlik variantdagisi. Keyin bunda ganda bor, gel ko'rsataman. Кухонный уголок yani har xil assortimentda bor, ko'pgina. 2 million so'mdan qo'ygan кухонный larimiz yine. 2 million so'mdan qo'ygan кухонный larimiz yine. Ustlari 2 kursisi, 2 dona pufiki. Xohlasa bu цвет i, xohlasa bu цвет i, xohlasa bu цвет i, xohlasa bu цвет i. Optom mebelda zo'r baholar. 2 million so'mdan. Keyin yana bir Endi dumam 2 emas, normal narsalardan ko'rsak. Ava, normal narsalarimiz ham bor, uch qatorda Средний. turadi. Ava, misol, lekin bular ham normal emas. Konkret ishonchli, 100% моющий material, ishlar ham ochiladi, sifatidan вообще gap yo'q. Qanaqasini qancha? Ochiladi, ochiladi. Ishonchli. Ha. Ochiladi. O'zi ham saqlab qo'yaveradigan ekan. Keyin bir Optom mebel bir ikki vajlarni скидка qo'yib beraman man har vaqtda. Ha. Endi shunday yanımda turgan yine. Unda gel ko'rading ekranga. Ishi divan kreslom королевский bilan kombinatsiya bo'lib ishlangan. 100% моющий material, сиденье ortoped пружин. Sifatidan вообще javob. Narxini eshitinglar, narxi 4,5 million so'mdan qo'yib beraman. Wow. Divan kresloni. 4,5 million so'm. Buning ko'rinishi bir 10-15 millionlik. Ava, ko'rinish siyosati 4,5 million so'mdan o'zini bahosidan ham arzon Siyosati. Qo'yib beramiz. Siyosatda qo'ying, pullarni ayting. Shu pullarni aytamiz. Bunda качалка larimiz bor, penallarimiz bor. Misol alohida bahosini aytaman desak, vaqtimiz ko'proq ketib qoladi. Agar haqiqatdan ham olaman deb kelsalar, мягкий bo'ladimi, penal bo'ladimi, качалка bo'ladimi, chiroyli narxda ko'ngilni topib, Shu biroz aytib biroz berasiz. Aytib beramiz. Klientlarimiz shu vaqtgacha xafa bo'lgan emas. Uni ularga chiroyli. Качалка larimiz yine Nonni soy ichida. 8 martda o'zini bahosidan qo'yib beradi shu narsalarni. Ukam 8 martda. Hozir ham kerak bo'lsa, 1 million 600 ming so'mdan beraveraman. Качалка hech kim berolmaydigan baholar. 1 million 600 ming so'mdan. Qani o'tirib tatib ko'ring axir bir. Ko'rsating axir. Nechga bo'ladi u? 100% MDF сиденье lar konkret ishonchli narsa endi. Orqaga yiqilib ketmaysizmi? Orqaga nega tormoz bo'lsin. Sifati qat'iy zo'r. Kimadir ataman, anama подарка etaman desalar. Zo'r narsa ekan lekin bu. Xudo xohlasa YouTube'ga bir singlimizni kanalidan qo'yib beramiz. Xudo xohlasa shu kanaldan ko'raverasizlar. Keyin ukam yana bir ajoyib уголок ni chiroyli baho qo'yib beraman. Гостиный уголок larimiz ham bor. 6 million, 6,5 million, 7 million modelina qarab misol. Modellarına qarab. Shu narsalar axir. Ava, misol. Bu скидка da qo'yib beradigan уголок larim ham bor. Baholarni misol. Hech yerda qo'ymagan baholarga qo'yib beraman. Вообще sifatini javob. Qani? Размер ine kelsak, размер i 220 ga 420 bo'ladi. Уголок imiz размер i ustlari 90 275 bo'ladi. Ustlari ham ichida. Ava, 4 dona pufiki. Optum mebelda chiroyli baho qo'yamiz. Bular ochiladimi? Ochilmaydi гостиный lar. Bahoga ahamiyat beringlar. Bahosi 3 million 800 ming so'm. O. Shu narsani turishi. Bir кухонный уголок ni pulidan ham arzon, даже. Bu narsa ko'rinishiga qarab 12 14 odam bemalol sig'adi. Bu cho'tka 2 ekan xil, 3 ekan. Xil расцвет kelsam bor bu narsani. Ha. Вообще zo'r sifatini ham, качество sini ham javob. Yana nima Keyin aytavering. bizada yana misol kimadir imundin pianino уголок imiz bor, unda ромбик degan уголок larimiz bor. 2.30, 4.30, 5,5, 6, 7 milliondan boshlanaveradi. Misol modellari yine. Misol bu yine yarim чисто degan уголок larimiz sifatini 100% javob bu dedim ajib emas. Ishonchli garantiyali narsa. Unda yana begemot degan уголок imiz bor. Размер i 2ga 2.30 4.30. Ha. Keyin переходчик larimiz bor, переходчик larimiz, hamma narsalarimiz bor. Shkaflarimiz bor. Sifatini вообще gap yo'q. Bunda королевский уголок larimiz bor. 2.40 4.40 размер da. Bular nedan bular? Bularning bahosi 8 million so'm qaytib kelishtirib beramiz. Ustunda. Sana uncha kun. Ava, vaqt tashlab beramiz. Bundan ajoyib chiroyli gold уголок imiz 2.30 4.30. Bularni ham chiroyli bahoda kelishtirib beramiz. Bunda meni ajoyib серый цвет dagi уголок larimiz bor. Bularni ham kelishtirib beramiz. High-tech penallarimiz turibdi bunda high-tech penallar. Qanaqa? Oo, undatib beringmi uni? Komfort narsa, sifatini вообще 100%. Ni. Bularni ham chiroylatib kelishtirib beramiz. Adresimiz bu Mashal Chorraha bo'ladi. Bu yonimiz Xiva Круг bo'ladi. 16 этаж ni ro'parasi bo'ladi. Optum Mebel. Telefon nomerlarimizga kelsak, telefon nomerlarimiz ekranda yozib qoldiriladi и og'zaki aytib ham o'tamiz: 97 451 0079. WhatsApp, Telegram, Instagram bor, bemalol aloqaga chiqaverasiz, kelaverasizlar Optum Mebel xizmatda.